assalomu alaykum hammanglarga kanalimizga xush kelibsizlar sizlarni ushbu kirib kelayotgan ramazon oyi bilan barchanglarni chin qalbimdan tabriklayman hozirgi videoda birgalikda judayam mazali kremli trubochkali pirojniylar tayyorlaymiz tayyorlanishi judayam oson judayam mazali chiqadi buni oldingi videoda birgalikda universal slayonniy testi deb xamirini tayyorlagandik o'sha xamirdan hozir birgalikda judayam mazali trubuchkali pirojniylar tayyorlaymiz ushbu tayyorlagan qat qat xamirimizni videosini ham silkani tagida qoldiraman albatta kirib ko'ringlar mana холодильникda ikki soatcha ushlab turdik xamirimizni bizda ikki soatdan ham oshiqcha turdi xohlagan paytinglarda ishlatsanglar bo'ladi tayyorlab qo'yib холодильникka solib qo'yib hech narsa bo'lmaydi xamirimiz mana xamirni ikkiga bo'lib olgandim yana ikkiga bo'lib oldim ya'ni tayyor bo'lgan xamirni to'rtga bo'lib oldim aniqrog'i chunki taxtam kichkinaligi uchun ozgina un sepib yayib olamiz yuqqaroq qilib mana shunaqa qilib ko'rib turganinglarda qilib yoyib olamiz taxminan ikki millimetrcha qalinligi mana yayib olgan xamirlarimizni pichoq yoki rolik yordamida kesib chiqamiz ikki santimetr yoki ikki yarim santimetr qalinligida mana tayyorlab oldik xamirlarimizni kesib endi bizga qoshiq yoki vilka kerak bo'ladi mana ikkita qoshiqni bir bir ustun qo'yib bitta qilib olamiz ya'ni tayyorlab olgan xamirlarimizni shuna qilib ruchkasiga o'rab chiqamiz albatta qoshiqlarni oldindan yuvib artib oldik mana shuna qilib o'rab terib chiqamiz Qoshiqimiz yo'qaligi uchun ikkita qoshiqni bitta qildik kesib olgan xamirlarimizni olib shuna qilib qoshiqni ruchkasiga o'rab chiqamiz holiroq qilib o'raymiz va albatta xamirni o'rash jarayonida bir birini şey ustiga chiqarib o'raymiz bo'lmasam ochilib ketadi pishish jarayonida agar sizlarda qolipi bo'lsa qoshiqqa emas qolipiga o'rasanglar ham bo'ladi lekin qolip bo'lmasa hech ham e, o'ylanmanglar mana shunaqa qilib qoshiqda tayyorlasanglar ham juda ham yaxshi chiqadi hamma xamirlarimizni shunaqa qilib o'rab olamiz mana hamma xamirlarimizni o'rab tayyorlab oldik endi ustiga tuxumni sarig'ini surkab chiqamiz mana hammasiga tuxumni sarig'ini surkab chiqdik endi oldindan qizdirilgan duxovkada 190-200 darajada pishirib olamiz tevalari qizarib chiqqunicha pishirib olamiz o'zinglarni duxovkaarga qarab tevasi qizarguncha pishirib olamiz pishib chiqqandan so'ng issig'ida ajratib olamiz mana ko'rib turganingizdek juda ham oson ajraladi judayam chiroyli qavatlari ham juda judayam yaxshi pishib chiqadi qolgan xamirlarimizni ham xuddi shu holatda o'rab shu holatda pishirib olamiz pishib chiqqandan so'ng issig'ida qoshig'idan ajratib sovutgani qo'yamiz chz sovuguncha kremini tayyorlab olamiz yana bir narsaga oydinlik kirgizmoqchiman ko'pchilik savol berishibdi instagramga rasmini qo'ygandim qoshiq qorayib ketmaydimi deb yo'q aslo qorayib ketmaydi qoshiq tuxum surkash jarayonida qoshiqqa tegganda o'sha tuxum teggan joylari qorayadi lekin juda judayam tez chiqib ketadi lekin sizlar o'ylagandaqa qorayib chiqmaydigan bo'lib qolmaydi krem uchun men shantipak kremdan foydalandim zavarnoy kremdan foydalansanglar ham bo'ladi tuxum noqidan белковый krem tayyorlab qo'shsanglar ham bo'ladi juda judayam yaxshi aytadi belkoviy krem ham men tayyor kremdan foydalandim mana shantipak o'zinlarga kerakligicha quyib shakar kukunini solib mazasiga qarab qo'shib yaxshilab aralashtirib olamiz oqarib ko'pib chiqqunicha tayyor bo'lgan kremimizni одноразовый qopchalarga solib buc ichini krem bilan to'ldirib chiqamiz albatta krem bilan to'ldirishdan oldin trubuchka sovitgan bo'lishimiz kerak pirojniylarimiz sovuq bo'lishi kerak bo'lmasam erib ketadi kremlarimiz hamma точк shunaqa qilib krem bilan to'ldirib chiqamiz men nasadka yordamidan foydalandim nasadkasiz quysanglar ham bo'ladi nasadka bo'lishi shart emas xohishga Mana hamma trubochkalarimiz krem bilan to'ldirib chiqdik xohishga ko'ra shakar kukunini сахарнай pudra sepishinglar mumkin ustiga biz shakarni blender yordamida urib сахарный pudra qilib ustiga sepib chiqdik ko'rib turganinglardek judayam chiroyli chiqadi albatta tayyorlab ko'ringlar video yoqqan bo'lsa layk bosish esinglardan chiqmasin o'ylaymanki bu video kimgadir foydali bo'ldi deb sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha xayr allohga omonat bo'linglar